ta'lim va amaliy jarayonni birgalikda olib borish o'sha sohani yanada chuqurroq o'zlashtirishga ko'mak beradi va ayni yo'nalishdagi mutaxassislarning bilim va tajribasi yuqori bo'lishini ta'minlaydi. Shuni inobatga olgan holda hozirda ko'p kino sohalarda dual tizimidan keng foydalanilmoqda. O'rta Chirchiq tumanida maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari ishtirokida tashkil etilgan seminar ham ayni shu mavzuga qaratildi. Unda dual ta'limni yanada rivojlantirish borasida so'z bordi. Toshkent viloyati maktabgacha ta'lim boshqarmasi tashabbusi bilan O'rta Chirchiq pedagogika kollejida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 22-dekabrdagi maktabgacha ta'lim va tarbiyaning davlat standartini tasdiqlash to'g'risidagi 802-sonli qarorini amalga tatbiq etish hamda dual ta'lim shaklida o'quv jarayonlarini tashkil etish mavzusidagi o'quv amaliy seminar tashkil etildi. Dual ta'lim o'zi qanday ta'lim? Dual ta'lim deganda men sizga hozir tushuncha berib ketish uchun ya'ni O'rta Chirchiq pedagogika kollejini bazasidagi o'quvchilarimiz u yerda nazariy bilimlarni oladi hamda yonida tashkil etilgan mana mazkur hozir biz turgan 7-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida amaliyot o'tiydi. Ya'ni oldin amaliyot o'tish uchun boshqa tashkilotlarga borilardi. Hozir esa bir vaqtning o'zida ham nazariy ham amaliy bilimni bir joyda olish imkoniyati yaratib beryapti. Ya'ni kim o'quvchilarimiz pedagogik kollejlarida nazariy bilimni olib chiqqandan keyin aynan yonida tashkil etilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida amaliyot o'tiydi. Amaliyot o'tash jarayonida o'zini ko'rsata bilgan, o'zining bilimini, o'zini zukkoligini, o'zini o'sha ishga bo'lgan muhabbatini ko'rsata bilgan tarbiyachilarimiz, ya'ni bo'lajak tarbiyachilarimiz aynan mana shu tashkilotda mehnat shartnomasi asosida o'z faoliyatini davom ettirishi mumkin bo'ladi. Mazkur dual ta'limi Toshkent viloyatining 7 ta pedagogika kollejlarida ham tashkil etish rejalashtirilgan bo'lib, hozir O'rta Chirchiq pedagogika kollejida mazkur dual ta'lim tashkil etilgan. Dastavval seminarning kirish qismida maktabgacha ta'lim va tarbiyaning davlat standartini tasdiqlash to'g'risidagi takomillashtirilgan ilk qadam, davlat o'quv dasturini amalda tatbiq etish mavzularida taqdimotlar bo'lib o'tdi. Shundan so'ng seminar ishtirokchilari kollej qoshida tashkil etilgan 7-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyati bilan yaqindan tanishdi va mazkur maktabgacha ta'lim tashkilotida dual ta'lim shaklidagi pedagogik amaliyot jarayonlarini kuzatishdi. Seminar yakunida maktabgacha ta'lim tizimi da tilimizning bugungi kundagi mavqei va nufuzini, ta'lim sifatini yanada oshirish borasidagi fikr-mulohazalari bildirildi va takliflar ham kiritildi.